Assalomu alaykum hammaga. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun italyancha unik qo'shiq deb nomlangan ishonchli qo'shiqlar bo'lchanadigan pirog tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Ya'ni gramlab ham emas, piyolada ham emas, qoshiqda o'lchab ko'rsataman. Buning uchun idishimizga birinchi bo'lib 3 dona tuxum chaqib olamiz. Endi esa qoshiqlab unik osh qoshiqda to'la-to'la shakar solamiz. Gramlab yoki piyolada o'lchab ko'rsatgandan juda ham oson va ishonchli. Ko'pchilik aytadi, pirogim o'xshamayapti, ichi xom bo'lib qo'yapti deb ko'p so'rashadi. Buni siri bormi yoki ko'rsatmaysizlar deb yozishadi. Hamma sirlar bilan mana tayyorlab ko'rsataman. Mikser qilib oldim ikkalasini yaxshilab. Endi esa oddiy rastitilni masli, ya'ni o'simlik yog'ini ham unik osh qoshiqda qo'shamiz. To'ldirib qo'shamiz. Menda 11 osh qoshiq ko'ringan videoda aslida 12 osh qoshiq qo'shamiz hamma narsani. Yog'ni ham qo'shib oldik. Endi sut qo'shamiz, sutni iliq holatida qo'shamiz. Xuddi shunday 12 osh qoshiqda sut qo'shamiz. Hammasini mana qoshiqlab o'lchab ko'rsatyapman. Yana ham osonroq bo'ladi. Endi esa 1 osh qoshiq to'la limonni po'stini ham ozgina suv bilan to'ldirib qo'shamiz. 12 osh qoshiqda unni elakka savoldim, yaxshilab elab olamiz. Mana shunaqa holatga keladi, xamirini ham ko'rsatib o'tyapman, qanaqa qo'yuq suyuqligida. Videolarni tezlashtirmadim. 1 osh qoshiq to'la razraxitil qo'shdim. Endi esa 180 gradusda 22 santimetrlik qolipda tayiga pergament qog'oz solib, 35-40 minut davomida pishirib olamiz. Duxovkaning eshigini ochmasdan pishiramiz. Agarda ochsak, pirogimiz yana joyiga qaytib ishmasligi mumkin. Mana pirogimiz tayyor bo'lib pishib chiqdi. Juda ham oson tayyorlanadi. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar va kommentariyaga o'z fikrlaringni yozib qoldiringlar. Videoyim sizlarga foydali kelgan bo'lsa, like bosib, kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar. Kelgusi videolarimda ko'rishguncha omon bo'linglar.